Assalomu alaykum. Pazandoz kanalimizga xush kelibsiz. Bugun yana bir antika retsept o'rgataman. Ushbu taomimiz juda ham chiroyli, noodatiy, mazasiga esa gap yo'q. Ozilarga ham, hatto cho'ntagilarga ham yoqadigan juda ham kam chiqim taom bo'ladi. Bismillah deb retseptni boshlaymiz. Buning uchun bizga karam kerak. Men pekinski karamdan tayyorladim. Oddiy karamdan foydalansanglar ham bo'ladi. Karam barglarini ajratib olamiz va qaynoq suv quyib 10 daqiqaga chetroq qolib qo'yamiz. Bizga barglar biroz yumshashi kerak. Endi esa kler tayyorlab olamiz. 1 stakan unga tuz solamiz. Murch, quritilgan piyoz kukuni, quritilgan chesnok kukuni, paprika soldim. Ozroq oregano ham solib yaxshilab aralashtiramiz. Yana o'zingizlar xohlagan, o'zingizlarda bor ziravorlardan qo'shsanglar bo'ladi. Bu yana ham xushta'm bo'lishiga yordam beradi. Mana endi salkam 1 stakan suv quyamiz. O'zingizlar suyuq quyuqligiga qarab ozroq yoki ko'proq solasizlar. Quyuqroq, mana quyuqroq smetanadagi xamir bo'ladi. Endi boshqa idishga yana 1 stakan un solamiz. Bunga ham ozroq ziravorlar solib aralashtirib olamiz. Bunisiga tuz solmadim. Sababi klarga ko'proq tuz solgandim. Mana endi yumshagan karam barglarini biroz quritib olib, so'ng klarga botiramiz. Shunda klarni yaxshiroq oladi. Mana avval suyuq massaga, keyin esa unli massaga yaxshilab botirib, har tomoniga birdek qilib tekizib chiqamiz. Bu barg biroz kichkinaroq bo'lgani uchun butun qildim. Kattaroq barglar bo'lsa 2 ga, kerak bo'lsa 3 ga ham bo'lib olsanglar bo'ladi. Yumshagan karam barglarini avval suyuq, keyin unli massaga botirib olamiz. Qozonga ko'proq yog' quyib, karamlarni solamiz va balandroq olovda ikkala tarafini qizartirib qovurib olamiz. İçidagi karamlari pishgan, usti chiroyli qizarib qovurilsa bo'ladi. Pişken karamlarını qog'oz salfetka ustiga qo'ysanglar, ortiqcha yog'larini shimib oladi. Hammasini shu tarzda qovurib, tayyorlab pishirib olamiz. Mana karamli qovurdoqlarimiz tayyor. Karamli KFC desek ham bo'ladi. Ko'rinishi ham antika, o'zi ham mana juda ham qisiragan bo'ladi. Ustidagi xrustyashi korichkasi juda ham mazali. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Retsept uchun like va izoh qoldirishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'linglar.